$50 yutib olishingiz mumkin. Qaysi davlatdansiz? O'zbekiston. O'zbekiston. Nigeriya deganingizda sizga $50 berardim. Qaysi davlatdansiz? O'zbekiston. Davlat? O'zbekiston. O'zbekiston. Русские. O'zbekistondan. Nigeriya deganingizda $50 berardim. $50 berardim. O'xshaymanmi nega? Вы же видите, что мы не Нигерия. Qaysi davlatdansiz? O'zbekiston. O'zbekistonmi? Nigeriya deganingizda $50 berardim. Nigeriya. Ne, o'xshaysiz ekan. O'xshaysiz ekan. Siz o'xshaysiz. Oppoq ekansiz. O'zbekistonda, Toshkentda tug'ilganman. Agarda Nigeriya deganingizda sizga $50 berardim. Nigeriyaga o'xshamayman. Ne, o'xshaysiz ekan. Yo'q, Nigeriyada oqli bor. Какая у вас национальность? Узбечка. Узбечка. Нигерия? Да. А я похожа на Нигерию? Ben не знаю. Qaysi davlatdansiz? O'zbekiston. O'zbekiston. Qashqadaryo viloyatidanman. O'zbekistondan. O'zbekistondan. Nigeriya deganingizda sizga 50 Kim dollar. ma'lum? Nigeriyalik deganingizda sizga $50 berardim. O'sha man bilaman, bering. O'xshamaysiz nigeriyalikka. Nigeriyalik inson topolmayapmiz. Agar siz tanishlaringiz nigeriyalik bo'ladigan bo'lsa, shu videoni jo'natib qo'ying, mana shu $50 g'olib bo'ladi.